Sovuq kunlarning boshlanishi bilan tabiiyki aholi xonadonlari hamda ijtimoiy soha obyektlarida issiqlik manbasiga ehtiyoj oshadi. Gohida ulardan foydalanishda e'tiborsizlik yoki xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik sabab baxtsiz hodisalar yuzaga kelishi ham mumkin. Mazkur holatlarning oldini olish maqsadida Toshkent viloyati Chinoz tumani hokimligida mavsumga tayyorgarlik ko'rish borasida ko'rilgan chora-tadbirlar va qilinayotgan ishlar yuzasidan yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda ishtirok etgan muxbirimiz bu haqda lavha tayyorlagan. Tadbirda so'zga chiqqanlar fuqarolar tomonidan oddiy yong'in xavfsizligi talablariga rioya qilmasligi oqibatida yong'inlar kelib chiqayotganligi va bu turar joy massivlariga katta miqdorda moddiy zarar keltirayotganligini ta'kidlashdi. Shuningdek, mazkur holatlarning oldini olish maqsadida ishchi guruh a'zolari tomonidan tumandagi 55 ta mahalla fuqarolar yig'inidagi 26 mingta aholi yashash uylari va 124 ta ko'p qavatli uylardagi 1942 ta xonadon egalari bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borilganligi ta'kidlandi. 55 ta mahalla fuqarolar yig'inlari bo'lsa, har birtasiga odam biriktirilib, har birtasi bilan ish jarayoni olib borilyapti. Kuz-qish mavsumi bo'yicha har bir ta xonadonlarga biriktirilgan egasi ishchi xodimlari yo'riqnomalar, ko'rsatmalarni tarqatib, har bir ta xonadon bilan ishlar olib borilyapti. Dudbronlar tekshirtirilyapti. Gaz yonish moslamalari, gaz plita, agvular har birtasi nazoratdan o'tkazilib, qish fasliga tayyorgarlik bo'yicha ishlar olib borilyapti. Nafaqat xonadonlar, tashkilotlar, muassasalar, maktab, bog'chalar bo'yicha ham har bir yo'nalishlar bo'yicha ishlar olib borilyapti. Tumanimizda hozirgi kunga kelib 30 dan ziyod qurilishlar olib borilmoqda. Ushbu qurilish ishlari tuman favqulodda vaziyatlar bo'limini kunutun nazoratida. Bu yerda asosiy ko'zlangan maqsadimiz quruvchilar bilan o'tkazilgan tushuntirish davomida quruvchilarni yotoq joylarida is gazdan zaharlanishdi yoki sodir bo'lishi mumkin yong'inlarni oldini olish, turli ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish bo'yicha ularga tushuntirishlar berib borildi. Shuningdek, soha vakillari Yoshlik mahallasida ham bo'lib, u yerda ko'p qavatli uylarda istiqomat qilayotgan aholiga tushuntirish ishlarini olib borishdi. Sovuq kunda yashash joyining issiq bo'lgani yaxshi, ammo ba'zan isitish moslamalaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga rioya qilmaslik ayanchli holatlarga olib kelishi mumkinligini unutmasligimiz lozim. Aks holda bu bizga juda katta moddiy zarar yetkazish bilan birga yaqinlarimiz hayotini xavf ostiga qo'yishi mumkin. Reporter informatsion dasturini to'g'ridan to'g'ri efirda kuzatib bordingiz. Shuningdek, bizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasi orqali ham tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Hozircha xayrlashamiz. Salomat bo'ling.